kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 77 test so va gelidan iborat o'rtacha malyar massasi so, 13.6 ga teng bo'lgan 3.4 butun gram aralashmani demak 2 atmosfera bosim 400 kelvindagi hajmini hisoblang demak bu ni hisoblash uchun PV NRT n r tenglamasidan foydalanamiz bu yerda p bosim v hajm n mol demak r universal gaz doimiesi t bo'lsa kelvindagi temperatura ho'p molni topishim kerak bu yerdan bosim berilgan demak hajmni topishimiz kerak o'zi r universal gaz sakkiz butun o'ttiz bir temperatura bor faqatgina mol kerak bo'lyapti bizga aytilganki o'n uch butun olti gram gazna aralashmasi 1 mol bo'ladi deb ya'ni o'rtacha malyar massa berilgan uch butun to'rt gazlar aralashmasi nechi mol bo'lishini hisoblaymiz bunda 0,25 mol kelib chiqadi demak bosim 2 atmosfera 202 yuz ikki butun demak oltmish yetti bo'ladi bu ko'paytirilgan noma'lum hajm va mol 0,25 universal gaz doimiy sakkiz butun o'ttiz